Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan programma haqida gaplashamiz. Buning uchun bizga Play Market dasturi kerak bo'ladi. Play Market dasturidan quyidagi IP Web Surf programmasini tortib, ustanovka qilamiz va undan keyin programmaga kiramiz. Programmaga kirganimizda sizlardan registratsiya qilishni so'raydi. Birinchi bo'lib registratsiya qolasizlar. Registratsiya qilish qiyin emas va registratsiya qilgandan keyin sizlarda quyidagicha oyna ochiladi. Mana kirganingizda mana quyidagicha oyna ochiladi. Birinchi sizlarga tushuntiradi, o'zi programma ochilgandan keyin, mana zarabata degan joyini bosib, bemalol pul ishlashingiz bo'ladi. Vivesti dengi degan joydan pul yetish mumkin. Bu programmani birinchi plus taraflarini aytib o'taman. Plus taraflari bizga Kiwi Cash yoki bo'lmasa Payeer shart emas. Webmoney'dan bemalol pulingizni yechsangiz bo'ladi. Hozir yechganimizni ham hammasini ko'rsatib boramiz. Xo'p, zarabatni bosamiz. Qanday pul ishlashni ko'rsataman. Birinchi, mana zarabatni bossak, mana 30 sekund vaqt ketdi. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, 30 sekund vaqtdan keyin bizga zadaniya beriladi. Zadaniyaga bizga mana yarim rubl, ya'ni 590 kopeyka to'lar ekan. Xo'p, shu berayotgan pulni olganimizdan keyin mana balansimizga burchakda balansimiz turibdi, mana rublda balansimizga kelib tushadi. Va minimalka summasi bu joyda yana bitta plus tarafi bu programmani boshqa programmalarga o'xshab 1 dollar yoki 10 dollar yiqqandan keyin yechinglar degan narsa yo'q. Bu yerda minimalka summa 3 rubl. Bemalol 3 rubl bo'lganda Webmoney orqali pulingizni yechib olishingiz mumkin. Xo'p, mana birinchi bizga zadaniyani berdi. Next post news stranitsa deyapti. Klikniki, ya'ni next postni bosinglar deyapti. Stranitsa pastida mana bor ekan, bosamiz. 30 sekund vaqt ketdi mana. 30 sekunddan keyin keyingi zadaniya beriladi. Ya'ni 6 ta zadaniya berilar ekan. Xo'p, ozgina kutamiz endi. Bu programmadan yetgan pulimizni hammasini, shu paytgacha yetganlarimizni hammasini ko'rsatib beramiz. Webmoney'dan qanaqa tarzda yechiladi. Mana keyingi zadaniyamiz ham next post bos deyapti. Pastga tushib next postni bosamiz. 23 sekunddan keyin keyingi zadaniyaga o'tamiz. Aytyapti mana kliknite po любому рекламному баннеру Google AdSense deyapti. Xohlagan bannerni bossangiz bo'ladi mana. Mana bittasini bosamiz biz. Ketdi 25 sekund vaqt berdi. Yana shuni eslatib o'taman. Webmoney'da bemalol O'zbekistonda foydalansangiz bo'ladi. Hech qanaqa Rossiyadan ochish kerak yoki Qozog'istondan ochish kerak degan narsa yo'q. Bemalol O'zbekistonda foydalanishingiz mumkin. Kimda Webmoney bo'lsa, men hozir gaplarimni juda yaxshi tushundi. Xo'p, keyingi zadaniyasini kutamiz mana. 4 sekund, 3 sekund, 2, 1 sekund va keyingisi aytyapti, kliknite po любому внутренней ссылке на сайт. Buni shuni bosib boramiz. Mana shu tariqa 6-chi zadaniyamizga ham yetib keldik. Mana oxirgi zadaniya 10 sekund vaqt qoldi. 10 sekund vaqtdan keyin ozgina vaqt beradi va 590 kopeyka, ya'ni yarim rubl bizni balansimizga, burchakdagi balansimizga kelib tushadi. Mana potvердить выполнениеni bosamiz, chunki zadaniyamiz tugadi. Bossak mana ozgina zagruzka bo'ladi. Zagruzkadan keyin mana burchakdagi balansimiz mana 68 bo'ldi. Tushunarli? Shu tariqa biz bemalol 3 rubl yig'ishimiz mumkin bo'sh vaqtingizda. Yana bitta narsani tushuninglar. Bu internetda pul ishlash bu sizlarga o'zingizga kasb qilib olmanglar. Bu narsani ertalabdan kechgacha o'ynab pul ishlayman, oyiga mana shuncha pul topaman deb o'ylamanglar. Bu faqat ishdan keldinglar yoki o'qishdan kelganingizda bo'sh vaqtingizda shu narsani ozgina shug'ullanib pul ishlab yig'ib qo'yishingiz mumkin. Shu ma'noda bu videolarni ko'rsatyapman sizlarga. Endi bu programmani minus taraflarini ko'rsatib o'taman. Xo'p, minus taraflari mana. Xo'p, mayda pul beradi, ko'rdinglar, yarim rubldan boshlab, yana ko'proq beradiganlari ham bor. Unga ko'proq vaqt sarflaysizlar. Tushunarli? Zarabatga kirib pul ishlasangiz bo'ladi. Endi pul yechadigan joyini ko'rsatamiz. Ya'ni u shu oynada vivesti dengi degan joyiga mana balansimizni ham ko'rsatib turibdi, 68 deb. Shuni bosamiz. Xo'p, ozgina zagruzka bo'lib kiradi. Endi sizlarda internet yaxshi bo'lsa tezroq ishlaydi. Xo'p. Mana qaysi kashalikda yechmoqchisizlar? Webmoneymi? Farqi yo'q. Kiwi kashalik, Payeer ham bor. Endi biz Webmoney oson bo'lgani uchun, O'zbekistonda yechish oson bo'lgani uchun Webmoneyda yechamiz. Mana Webmoneyni raqami ham kirgizilgan mana. Ko'rgan bo'lsanglar, mana kashalikni to'g'risida Webmoneyni raqami kirgizilgan. Mana bu joyga masalan 3 rubl yechmoqchi bo'lsanglar, 3 nuqta masalan 00 mana. Runo 3 rubl yechmoqchi bo'lsa, shu tariqa kirgiziladi va mana bu tugmacha bosiladi. Keyin привести рубль на кошелёк deb bossanglar borib tushadi. Tushunarli?
Bizde 3 rubl emas, shuning uchun bu narsani o'chirib qo'yamiz. Endi mana istoriyasiga kiradigan bo'lsak, mana istoriyasiga kiradigan bo'lsak, shu paytgacha yechgan pullarning hammasi chiqib keladi mana. Ko'rishingiz mumkin, bu dollarda borib tushgan, WebMoney'da dollarda borib tushgan, ya'ni mana yarim sent, keyin 9, 15 sent, 11 sent, mana yarim sent, 16 sent, 21 sent, shu tariqa mana hammasi yechilgan, 30 sent, 30 sent mana. Ko'rishingiz mumkin. Endi WebMoney'ga o'tamiz. WebMoney'da registratsiya qilganingizdan keyin, WebMoney'da registratsiya qilishda ham yo'l yo'rig'ini o'rgatamiz keyingi videolarimizda. Mana shu tariqa ochiladi mana kartalar. Mana O'zbekistondagi, mana masalan Qozog'iston shu tariqa ochiladi. Mana dollarda kelib tushadi. Istoriyasida ham kelib tushganlari hammasi bor. Bemalol WebMoney'dan foydalanib yechishlar mumkin. Bizning kanalimizda hech qanaqa laqatron video tashlanmaydi. Faqat yechishlar kerak bo'lgan, ya'ni Kiwi kashuluk va Payeer bo'lish kerak sizlarga pulni yechish uchun. Bu programmada esa Payeer Kiwi kashuluk shart emas. Agar u Payeer kashuluk bo'lsa, undan ham yechsalar bo'ladi bu programmada. Undan ham osonroq yo'li hozir ko'rsatib o'tdim, ya'ni WebMoney O'zbekistonda bemalol ishlatishingiz mumkin. Shu paytgacha yechganlarni ham mana ko'rsatib o'tdik. Xo'p. Hammaga rahmat.